bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh risolatur uh, firmasiga ko'plagan savollar kelib tushyapti şey uh, alhamdulillah yo'llar ochilib ketgandan keyin juda ham mijozlarimiz ko'payib ketdi robbimizga behisob shukurlar bo'lsin asosiy savollarimiz ovqatlar qanaqa bo'lyapti haramga ge borib kelish ya'ni makka shahridan mehmonxonadan kabagacha e, bo'lgan masofa qanaqa bo'lyapti yemishlar qanaqa bo'lyapti degan savollar ko'p bo'lyapti bu jarayonda aytib yozib o'tirmasdan biz voqelikda ko'rsatib berishlikka niyat qildik xudo e, xohlasa avvalo aytib o'tadigan narsamiz risolat tur firmasini mehmonxonasida xos faqat mijozlarimiz risolat tur firmasini xos mehmonlari umrachilari ziyoratchilari ovqatlanadi bu joyda boshqa mehmon boshqa ziyoratchilar kirmaydi xos risolatur firmasi uchun ajratilgan makon bu erkaklar taraf juma namozi tugadi endi kelishadi xudo xohlasa hozir e, povurlarimiz ovqatlarimiz qanaqa shaklda berilyapti bir ko'rsatib o'taylik ta'kidlab o'tadigan narsamiz mana bu yerda qatiqlarimiz bor har bir hojilarimiz uchun qatiqlar suvlar mevali suvlar har bir hojilarimiz uchun mana taxlab qo'yilingan kelgan odam birma bir olib bir o'taveradilar ovqatlarimiz mana nonlar har bir kelgan odam navbatma navbat, navbat. e'tibor qiladigan bo'lsak erkaklar u tarafdan ayollar bu tarafdan mana o'zbekona moshkishchirlar mana mashalloh mamparlar moshkishchirlar bugungi menyuimizda faqat o'zbekona bo'lyapti allohga behisob shukur salatlarimiz o'zgacha faqat o'zbekcha uch mahal ertalabki nonushtaga ham abeдga ham kechki ovqatlarga ham faqat o'zbekcha ovqatlar berilyapti bu yerda mevalarimiz bor mana e, tarvuzlar qish bo'lishiga qaramasdan mana tarvuzlar bekamu ko'zt allohni fazli bilan barakotli shahar bananlar ayollar mana bu tarafga alohida erkaklarga aralashmagan holatda imkon qadar milliyligimizga va dinimizga so'z tegmaydigan qadar xizmat qilyapmiz ayollar alohida erkaklar alohida qilib imkon qadar harakat qilyapmiz